Chiqdingmi, ketdingmi? Voy, hozir bolalar, 2 minutda chiqaman, 2 minut. Nimaga har safar bu shunaqa qiladi? Xotinidan ruxsat so'rab chiqsa kerakda hozir. Kelgunimizcha mana shu ishlarni qilib tursa bo'ladi-ku. Har safar shunaqa qiladi. Bolalar, ketdingmi? Tohir, Ha. Nimaga har safar choyxonaga ketadigan kunimizda 2 minut deb uyingga kirib ketaverasan? Sallaga qizuvmi shu? Ha, qizuvda. Sallaga qizuv bo'lsa, kirlaring uyga, ko'rsataman. Sallaga qizuv bo'layotgan narsa mana. Nima bu? Oddiy холодильник-ku. To'g'ri aytasanlar, bu oddiy холодильник. Har safar sallar bilan choyxonaga ketishimdan oldin 2 minut uyga kirib, холодильник ni ochib ko'z tashlab qo'yaman. Ichida bitta osh qilishga masallig'i yetsa, sallar bilan bemalol borib choyxonada xotirjam o'tiraman de, bolalar. Bolalar, yo'lda man shundoq uyga kirib chiqaman. Ha, tinchlikmi? Uyda beshing bormidi? O'rtoq, bitta холодильник imni qarab chiqingchi, bitta osh qilishga yetarli masallig'im bormikan? E, baraka top, o'rtoq. Otam rahmatli aytardilar: "Choyxonaga ketishingdan oldin uyga kirib, bir холодильник ingga ko'z tashlab qo'ygin, bolam. Uyda 1 kilo osh qilishga masallig'ing bor bo'lsa, keyin bemalol choyxonaga borib, ulfatlaring bilan qo'y yog'i, qo'y go'shtidan qozon kabob oshingni yeb o'tirgin", deb. Nima deysan, otam rahmatli to'g'ri aytganmilar yo noto'g'rimi?